Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'rguvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Oldi bilan xabarlarimizning muhim mazmunlarini tanishtiramiz. Anvar Abdurahmon intizomga va qonunga egri xiloflik qilish jinoyati bilan tekshirilmoqda. Chinchuango navbatdagi vaziyatning davomlashadiganligidan bishorat berdi. Abdurahim To'mirniyaz boshchiligidagi atalmish Xinjiang vakillari Indoneziyada ziyoratda bo'lgan. Sharq Turkiston informatsion markaziga ziyorat. Tövəndə dextnalar xəbərlərimizdən təfsili məzmunlarda bolsun. Xitay Xalq Tori Uyğurcha kanalının 20-ci iyun Beyjingdan bəgən telegraması. Atalmış Xinjiang Uyğur Abnum rayonluq intizam tekşürüş komiteti və reviziya komiteti tor bekiti 19-cu iyun nazir dərəcəlik Xinjiang Uyğur Abnum rayonluq baş işçilar uyuşması parti qrupusunun əzası muavin rəisi Anvar Abdurahmanның intizamğa və qanunğa əğri xilaflıq qılğanlıqdan Xinjiang Uyğur Abnum rayonluq intizam tekşürüş komiteti və reviziya komitetinin intizam tekşürüşü və reviziya tekşürüşünü qəbul qılğanlığı toğrısındakı xəbər elan qılındı. Anvar Abdurahman, Uyghur, Uyghurlik. 1970 yılı oktyabirda tug'ilgan. Markaziy partiya maktabining rayon ixtisosshunoslik kasbida aspirant bo'lib o'qigan. 1992 yılı yanvarda xizmatga qatnashgan. 1993 yılı avgustda Jungo Kommunistik partiyasiga kirgan. 1993 yılı avgustdan 2015 yılı noyabrgacha ilgari keyin bo'lib Bayonqulu Mo'ng'ul Abnum oblastlik ittifoq komiteti, Ko'rli shaharlik ittifoq komiteti, Qari shahar noyilik partikomining muavin sekretari, Abdunum rayonluq ittifoq komiteti partiya gruppusining a'zosi, Qashqar viloyatlik partikomining a'zosi qatorliq vazifalarni o'tagan. 2011 yılı 3 martdan 2013 yılı yanvargacha Markaziy partiya maktabi aspirantlar instituti rayon ixtisosshunoslik kasbida o'qigan. 2015 yılı noyabrdan boshlab Xinjiang Uyghur Abnum rayonluq baş ishchilar uyushmasi partiya gruppusining a'zosi, muavin raisi bo'lgan. Aralıqda 2018 yılı 3 ayda el rayını bilish, elga nafiyat ko'zish, elni mayil qilish bo'yicha kent tutirish xizmatiga qatnashgan. Xinjiang Uyghur Abnum rayonluq baş ishchilar uyushmasining kent tutirishlik xizmat bosh yetakchisi, Ağıyesi To'g'raq kenti xizmat atritining boshlig'i, sekretari bo'lgan. Erkin Asya Radyosu xabarda Sharq Turkistondagi 1-numurliq amaldor bo'lgan Chinchuango 18-iyun kuni Turpan viloyatida atalmış xizmat tekshirishda bo'lganda Xi Jinpingning yangi davrdagi Xitoycha alohidaligiga sotsializm ideyasini cho'nqur o'rganish hamda ajdodlarning orzusini unutmaslik temasidagi tarbiya xizmatini umumlashtirish haqida ko'rsatma bergan. U xizmat tekshirish jarayonida atalmış xalqqa qulaylik saqchi punktlarini ko'zdan kechirgan hamda bu joylarning ijtimoiy muqimlikni qo'g'dashdagi muhim roliga yuqori baho bergan. Arqadilla o diniy zotlarni qabul qilib, ularga dinni xitoychilashtirishning muhimligi haqida ko'rsatma bergan ekan. Chinchuango har qaysi izlarni ko'zdan kechirish jarayonida izchil holda partiya markaziy komitetining Xinjiangni idora qilish strategiyasini astoydil o'rganish va izchillashtirish, Xi Jinpingning Xinjiang xizmati haqidagi muhim yo'l yo'riqlarining ruhini amalga oshirish haqida so'z qilib, barliq xizmatlarni atalmış muqimlik xizmati bilan barobar qanot yoydirishni ta'kidlagan. Analizchilar bu ahvollarni umumlashtirib, bu ahvol Xitoy hukumatining Sharq Turkistondagi siyosiy bostirish harakati texmo keng ko'lamda davom qildiganligining bishorati deb ko'rsatgan. Xitoy doiralari millionlagan Uyg'ur, Qozoq va boshqa millatlar qamalgan yig'ilish lagerlarini atalmış kasbiy tarbiyalash markazlari deb tashviq qilish uchun bir qism davlatlarning axborot va diniy sohalardagi xodimlarini Sharq Turkistonga taklif qilish bilan birga atalmış Xinjiang vakillarini boshqa davlatlarga avatgan. Indoneziya taratqullarining 18-iyun xabar qilishicha, Xitoy Islom diniy jamiyatining muavin raisi va Urumchidagi Islom institutining mudiri Abdurahim To'mirniyaz qatorliqlar Indoneziyada ziyoratda bo'lgan. Ular ilgari Sharq Turkistonni ziyorat qilgan vakillar bilan ko'rishgan. Ziyorat jarayonida Xitoy mamlakatlik xalq qurultiyi, Tashqi ishlar ministerligi va Xitoyning Indoneziya turishliq elchixonasi qatorliq o'rinlardan kelgan bir necha kishi uningga hamroh bo'lgan. Abdurahim To'mirniyaz 18-iyun kuni Indoneziya poytaxti Jakartadagi bir mehmonxonada Indoneziya vakillari bilan suhbat yig'ini o'tkazib, Xitoyning Sharq Turkistondagi bostirish siyosatlarini aqlab chiqqan. Shundaqla masjid soni qatorliqlarni dalil qilib ko'rsatgan. Indoneziya tarafdan Indoneziya Ulamolar kengashi, Indoneziya universiteti va boshqa tashkilotlarning vakillari yig'inga qatnashgan. Shuning bilan birga Xitoy taratqullarining xabar qilishicha, Turkiyadagi axborot va tadqiqot o'rinlaridan kelgan 7 kishilik bir o'mak Urumchida ziyoratda bo'lgan. Doirlar ularni atalmış Xinjiang Islom institutiga ziyoratga o'rlashtirgan. 19-iyun Germaniyaning Duisburg shahrida Ko'lga yordam birligi IXAning vakili, muxbir Javod Jabbarli Sharq Turkiston informatsion markazining raisi Abdujalil Qarqash apandini ziyorat qildi.
Bu xususda Xabar Infoda televiziyasida Javod Japarli ma'lumot berib, Abdujalil apandim bilan Sharq Turkiston informatsion markazida ko'rishib, Uyg'ur turklarining ijtimoiy siyosiy vaziyati, madaniyat haqida muhim ma'lumotlarni oldik va diyorimiz haqida zarur bo'lgan masalalarni o'rtoqlashdik. Abdujalil Qarqash intayin muborak va fidokor shaxs ekan. Abdujalil Qarqash apandining vatanparvarlik ruhi intayin yuksak ekan dedi. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.